Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana bizni do'konimizdan ST 504 modelli traktorimiz sotildi. Akalar, kimga shunaqa traktor kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bu traktorimiz HT 504 markali, 4 porshinli 50-60 traktor bo'ladi, akalar. Mana turishlari, balonlari ham katta balonlardan qo'yilgan, mana qalin, широкий balonlardan qo'yilgan. Balonlariga qo'shimcha yuk bosib turadigan toshlari qo'yilgan. Mana orqalari tashqi silindrli, nasosli bosadigan traktorimiz mana shu bo'ladi, akalar. Mana klientimiz haydab ko'rishyapti. Akalar, kimga shunaqangi traktorlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Video tagiga nomerlarimizni yozib ketamiz. Bemalol telefon qilib, to'liqroq ma'lumotlarni, narxlarni bilib olishlaring mumkin.